Yerimiz, xudo xohlasa, Ostona qishlog'indamiz biza. Ag'a, bu nechik varianti bu? Bu mix varianti bu. Bu o'tgan yil полный shunday variantda urilgan ne bu? Shunaqa trendga chiqqan variantlarimizdan biridan bu. Trendda chiqqan eng zo'ri moya. Oq. Цвет. Мрамор, oq мрамор bor, ina серый мрамор, qora мрамор. Uch kunlarda ne variantda. Mana ina tena ustalarimiz ishlab berdi мрамор ni. So'qimnikini. Buni ustalarimiz ishlab berdi. Xohlasangiz endi burchakchalar va burchakcharimizdan заказ berishingiz mumkin. Yo'nalishlarimiz ko'p. Hamma narsa Гибкий bor. Kamin ham bor, termopanel ham bor, atachin to'larimiz ham bor, termotravertin, bazaltdan bo'ladiganlarimiz ham bor, bazalt. Bemalol aytaverasiz yana. Bu necha so'mlik variant bu? Mana shu yangi variantning nasi shu. 932. 932. Usta 40 ming so'mga uradi. Bunga maslahat berib bersangiz klientlarga, tena шпаклёвка urish mumkin emasda. Tena шпаклёвка urish mumkin emas. Nima uchun desa, шпаклёвка da bor bor tarkibida. Bor bo'lgani uchun suv borgandan keyin yuvarib mumkin. Shuning uchun to'g'ri ayaklar sementlay, chayyalay bo'lsa ikki qator yo bir qator qalinlatib kafeliklar uriladi 505 dan. Beton quymasiniki yaxshi kelsin. Eng yaxshi kelib 500. Hava xaltasi 30 ming so'mmi, shunday borasiz. Ha, shunday uriladi. Bunga ham shunday burilgan. Chayyalayadi. Ustini ikki qator kafeliklar tortdilar ustalar. Yine обой yopishtirdi. Chayyalarni ustidan to'g'ri uzun qo'ysa bo'ladimi? Yo bo'lmasa kerak, ya'ni гладкий roq chiqmaydi voy. Yo'q, unda ishlagan odam bo'ldi da, гладкий ham chiqqanda ham chiqadi, da yine baribir nima bo'lmaydi. Kafe keladi. Hava kafe keladi. Mahkam bo'lsa, urgan u, чистый sement urgan. Imboji ham garantiya bo'ladi. Keyin ham полностью garantiya bo'laveradi. Xudo xohlasa. Ya'ni X variant bu eng yaqin variantlardan biri. Zo'r. Bu narsada aytib o'tsakim, rang tanlaymiz bizlar. Bahosi shu 55 ming so'mma. Ava. Скидка. Rangi o'zgarmaydi. Ava, 40 kanni olmay qo'yibmiz. 760 ming so'm. Ava. Обой ni narsa. Ham ichine qo'shiladigan ximikatlarimiz bor. 9 ximikat qo'shiladi. Sho'ra qarshi, plesa qarshi ish qilib, dashi ketadi. Shunga qarshi verjamiz bor. Zamona qarab ishlab qo'yapmiz. Hozir bizning Xorazmimiz iqlimi sho'r-ku. Ava. Shunga moslab ishlab qo'yapmiz yildan yilga. Og'amizda Beshinchi 5 yillik staji bor. 5 yillik mavzum guvohman, ko'ribman. 5 yillik staj bor, 5 yillik staj. Hali bir yerda ko'pga atgan zavod şeylarimiz bo'lmadi. Ben tavsiya etaman, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat etasiz. Telegram gruppalarimiz bor axir. Hava, Ularni Telegram fikrlarni qoldirib gruppalarimiz. o'tamiz. Hava, yangi chiqish imkon. Nomerlarimiz ham aytib o'tadigan. 97lik 512 2089, 95lik 555 0689 nomerlar telefon uraverasizlar. Bu uyni egasi o'zi qurilishda ishlaydi. Bu travertindan boshqa dashi hammasini ko'rgan. Sinovdan o'tirib, keyin гибкий камень dan qaytdi. Eng tanlagani ishvaj bo'lgan гибкий камень. Men ham tavsiya etaman. Zum chiroyli narsa, ham zo'r, sifatini вообще garantiyasi ku 15 yil garantiya. 15 yil yana uylarimiz hech kim fasadi turmaydi 15 yil. Yani shu гибкий обой lar, гибкий камень turadi. Ko'rishadi, chiroyli ishlab berilgan. Отход lari bilan ajarilgan, отход lari bilan. Xudo xohlasa yangiliklar bo'lib turibdi axir, ha? Hava, xudo xohlasa uni ham keyingi videolarimizda bir qator aytib o'tamiz. Narsa bilan, o'zini fakti bilan ko'rsatib, shunday o'zi ishlab turibmiz deb chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Yangiliklarimiz oldinda. Rahmat.